Abdu, Realmi, Barsami? Конечно, Real. Bugun El Klasiko ekan. Kim yutadi? И счёт nechi bo'ladi deb o'ylaysan? Barsa kamandami, o'rtoq? Bugun kamida 4 uradi Real. Real uyida bo'lyapti-yu. Voy, agar 4 ta bo'lsa, rostdan ham mana rasmga otgan iPhone 17 ni sanga подарка beraman. Kelishdi. Agar Kelishdi. unaqa bo'lmay qolsa-chi? Agar unaqa bo'lmasa, mana shu videoni tagida kim birinchi bo'lib bugungi futbolli счёт ini точный anig'ini topsa, o'shanga подарка qilamiz. Kelishdikmi? Kelishdi, zo'r bo'ladi lekin. O'zi bu qanaqa model deydiganlar ko'pda. Ko'rsatamiz. iPhone 17 Pro Max minisi mana bir xil qilib ishlashgan, mana коробка lari ham o'xshab ketadi. Xotirasi 512 talik bo'ladi. Kameralari вообще четкий. Internetda zo'r ishlaydi. Telegram, Instagram, hamma narsani ko'taradi. Даже TikToklargacha kiradi. SIM karta o'qiydi. Зарядчик, чехол lari o'zini komplektida bo'ladi. Dizaynini ham qarasanglarchi, bir xil qilib o'xshatib qo'yishgan. Birinchi bo'lib kommentariyada счёт ni точный topsa, mana shuni подарка qilaman. Lekin ishoninglar, arziydi. Shunchaki shuni solib qo'yasizlar yoki kichkina bolalarga ham, qizlarga berib qo'ysanglar ham вообще прикольный narsa.